Keyinçe yigitlar o'sha gapni ham aytib qo'yi, xotinni kechqurun nasihat qilib faqat urushib chiqishga olmaydi. Xotin bilan boshqa ishingiz yo'qmi kechqurun? Xotinni erkalaydi. Oyim gapiraveradilar, men senga bir narsa olib beraman deydi kechqurun. Shu bilan bo'ldi, tinchiydi. Hali qaynatani gapi ketadi. Ham bu yoqda qaynata qaynana so'kib tursa, ham sen yomonsan deb tursa, ketib qoladi u. Bilib qo'yinglar, ayol kishini oltin kumushga ko'mib qo'ysangiz ham, har kuni qazi-qarti yetkizsangiz ham, ayolga qo'pol gapirsangiz siz yomon ko'rasiz. Keyin yana bitta joyi bor. Yaxshi yigitlar bilib olinglar, men buni hayotda tajribada ko'rdim. Ota-ona mana yoshligida xotinni so'kursangiz, urushursangiz, bola ziyrakda qarab turadi. Urush ko'rsangiz, onasini so'kursangiz, katta bo'lgandan keyin otani yomon ko'rar ekan shu bola. Meni onamni qiynagansiz. Bemehr bo'larkan.